Sen 20 ga aytdingmi? 80. Va 5dan qo'shilyapti. Qo'shsa Yerdan chiqqanim yo'q. Gavin oldi. Rahmat. Bor, barakang bormi? Gavin oldi. Ассалому алейкум, биздин Дос ТВ YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн Ноокаттагы жылкы базардабыз, туугандар. Негизи бүгүн жылкылар өтө көп келиптир. Сиздерге жылкы бааларыны колдон келишинче билип беребиз, туугандар. Сиздер биздин каналга каттала элек болсоңуздар, катталып, лайктан басып, колдоп коюңуздар, туугандар. Тору аттын баасы канча экен, ака, тору аттын баасы? 170 ming. 670 миң. А, канча дейт? 270. 270 миң сом экен. Жашы кандай экен? Yosh. Не болду? Биз уланта берели, туугандар. 270 миң сом экен, а? Жашы кандай дедиңиз? 8 жаш, туугандар. Кайсыл жердин аты экен? Айдаркендики, туугандар. Телефонду которобуз беке сурагандарга. Сурагандарга телефонду айтабыз беке. 0770 144 003. Бою канча чыгып калат эми эке? Boyu 65'te 65. Улагы кандай эми, ака? Гарантия. Туугандар, гарантия экен улагына. Жакшы. Айтылыш баасы. Канчада атасыңар баасы? 220. 220. Жаш кандай бунун? Эки асы экен, туугандар. Жазга эки асы экен, жаңасы экен азыр, туугандар. Гарантия дейт. Бою канча чыгат эми? 1.65. Баасы канча дедиңер? 220 миң сом экен айтылыш баасы. Шериктер мына жактан дагы. Охо, мына аттагы. Канчада атасыңар буну? 300 кеми бар. Жаш канчада? 2 жашар. Кунан экен, туугандар. Мына жерде дагы өтө чоң бийик. Канча эми айтылыш баасы, ака? 300 миң. Жаш кандай мунун? 25 ming kam. 300 миң сом экен айтылыш баасы, туугандар. Муну канчада аласыз, ака, самал сарыны? 160. Жашы канчада? Жаңасы. 160 миң сом экен, туугандар. Айтылыш баасы. Бүгүн негизи өтө көп. Канчада атасыз, ака? Баасы канчага чыкты, ака, шунун? 190 миң сом, туугандар. 190 миң сом. Жакшы. Мына жерден дагы тартакта. Бул жаш кандай, ака? 4төн 5ке чыкма. Канча дейсиң муну, ака? 200. Туугандар. Күлүк го бул, ака. Породасы кандай болуп калды эми? Билбейсиз. Сурагандарга калтырабызбы телефон номерди? Айтың онда каттыгыраак. 70 менен. 58 23 33. Ушул номерге байланышып көрөсүздөр. Охо, мына вообще бомба экен, туугандар. Канча экен баасы, экен бунун? 230 миң. Жашы канчада эми? Эки асы. 230 миң сом экен айтылыш баасы. Туугандар. Кайсы жердин жылкысы, ака? Оштуку. Машалла. Кара сулуу экен, туугандар. Телефон айтыңанда, ака. Tanish akamnikilar nomerini bilmayman. Канчада атасыздар эми, ака? 350. Жашы канчада? 3. 3 жаш туугандар. 350 миң сом экен айтылыш баасы. Бул кандай порода болуп калышы мүмкүн экен? Эми Россиядан келди да. Мингип азыр экен. Минип көрүштү бир эки жолу. Жолун таап баса эле экен. Мына туугандар. Телефон айта аласызбы экен сурагандарга? 76 менен. 700 716. 16 номер чалып көрөсүздөр. Бүгүн чыгып эле тебишип атат. Жакшы. Саспы? Кабылда. Канчада атасың эми мына? 250 деп атат. Канча жаш эми? 2 жаш. 2 жаш. Жагында келди Россия. Россиядан келдиби, а? 250 миң сом экен айтылыш. Телефон айта аласызбы анда? 0705 40 40 91 90. Ушул номерге байланышып көрөсүздөр туугандар. Кайсы 150 дейт? Мынауну, э? 150 миң сом экен баасы туугандар. 85 кылып атат. 85 миң кылып атат. Жашы канчада экен? Полторашка. Полторашка. Кайсы? Жаман чоң экен, э, бул. Канча дейт экен ушуну? 300 деп атат. Жашы канчада мында? Жашы 3 жаш. 3 жаш. 300 миң сом. Канча берип койду Адыл аба? Канча дейсиң мынага? Канча дейт баасыны? Кара аттын пулу канча экен, кара аттын пулу? 80 миң кеми бар. 80 миң сом. Тарттым жана. Kimlar qiladi? Undan yo'qsiz buyog'iga kiradi. Shunda foyda qiladi ular. Hech qachon erkak kishi ziyon qilmagan. Ziyonni erkak kishi qiladi, uka. Var xursandchilikni sotilasanmi? Var. Sen xolis eldan bajganim yo'qmi? Yaxshi. 75 ming. Bormi mana shu akangni gapini olib? Bak baraka, bo'ldimi? Tortasanmi? Ye. Voy. Maqbul. Канча берип койдуңуз Адыл ака? 75 3 жашар. Жозго 4 жашар экен. 75 para. Katta ancha. Yo'q, bo'ldi. 70 ga deyvering aka. Keng oldi bering. Aka yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Ahvollar yaxshi. Qo'rqma 70 ga desang. Yolg'on yo'talma. Har bir urganingizga 5 mingdan qo'shaveray. Uraveray. Mayda puli yo'q ekan. Sen shuni baraka aytdingmi? 80. Va 5dan qo'shilyapti. Qo'shsa gavin oldi. Gavin oldi. Rahmat. Bor, barakang bormi? Gavin oldi. Gel. Endi. Sen yana qo'lingni qaytib ushlaylikmi? Va shu joyga otishmaysan. Hech bir top berayotganim yo'q-ku. Ha, endi barakani. Shunga yomon bog'ladim hozir. Men ana bir joylarim ekan, bunaqa ekan deganim yo'q. Mana shu otini olyapman. Deganim yo'q, bor mana shu. Bor mana shu qizil teri. Ko'rib oling. Yashini 10 yashar desangiz, 1 yashar desangiz ham shu. Ne sotalasanmi o'zi? Yo birov sotadimi? 180 berdi. Nima qora? Yana 5 ming qo'shasiz. Ha. Yo'q, men urganim yo'q, sizlar. Kel barbaraga dedingmi? Yo'q, yur. Qancha ekan aka bolasi? Bolasi 500 ming, ha? 400 ming kam bor. Qancha otasi? 400 ming kam bor. Jashi qanday bunun aka? Jash 7 jash. 7 jash. Bu Rossiya o'xshaydi aka? Yo'q, Qorabayir. Ulog'i bor, jo'g'i bor desam, bor jo'g'i bor. Qaysi yerning oti aka bu? Jaylman. Jaylmaniki. Telefon ayting anda so'raganlar aka. 79 menen. 79 menen. 41 34 11. 41 34 11 nomerga baylanishib berasiz. Bo'yi qancha chiqadi endi? Bo'yini bilmadik, o'chib. Bo'yi 1.65 chiqadi. Ko'k otning bolasi qancha ekan emi? 500 ming ekan bolalar. Jashi qanday bo'lib qoldi? 7 jash. Jazg'a 8. Bo'yi qanchachi? 1.70 chiqadi. Aytilish bolasi 500 ming ekan tuganlar. Ulog'i qanday endi ulog'i? Ulog'i bor. Uyida bo'lsa kerak, a? Bu parodasi belgisizmi? Belgisiz. Telefon aytamiz bunda. 0700 24 59 11 nomerga baylanishib qo'ysin. Aytavaysin bir otingda. Smartfonlar. Mына атты көрүңүздөр туғандар. Телефон номерин алып коюн, өтө сонун ат экен. Ше бомба. Алып келчи атыңды. Ey бала. Bu jashi qanday bunun jashi? 4 jash. Bu yoqqa turib olgin. 4 jash ekan. Bolasi qancha emi? 100 kam bor. Qanchaga bo'ldi? 77 mingga to'g'ri. Qaysi yerdan otgan bu? Aravonniki. Bog'layapti da tuganlar. Yaxshi. Qora otning jashi qanday? Qora otning jashi? Qancha deydin bolasini? Aytmaydi. Qanchada otasizlar buni? 140. 140 ming so'm ekan. Oho, mana. Sol. Sekin. Qanchada otasizlar buni? 70 ta otasizlar. Rossiya o'xshaydi, ha? Abakan. Abakan bu. Qaysi yerning oti bu? Qaysi yerning oti? Rossiyskiy abakan. Yo'q, qaysi yerdan olib keldinglar? Rossiyadan. No'xatdanmi? No'xatni-ku? Bishkekdan kelishdi bular. Qanchada otasizlar buni? Pul yaxshi otgan. Qanchada o'tadi bularga? Sotildimi bu? Sotildi. Allohga qanchaga ketdi shu? 205 ming. 205. O to'g'ri o'lyapti. Ketdi mana tonda. Qanchadan o'tadi? 120 dan. Bordig'i sizdanmi? Bishkekmi bular? Bishkek 120 ming so'm. Jalon qora o'xshaydi bu yerda. Yo'q. Yo'q, to'g'ri ekan, to'g'ri. Telefon aytmaysiz aka, so'ranlar yomon ko'p bo'ldi. 73 ming. Ha. 20 20 86. Videoda bor. Videoda bor ekan to'g'rilar. Chiqib ko'rasizlar. Shu telefon nomerini. Ничего bugun. Qancha so'raladi ekan? 70 ming so'm to'g'ri. Qanchada odasi ekan shuni? 50 kemi bor. Sindurganda qora bayroq o'xshaydi, a? 5 oylik. Maşallah. Sen qanchada odasan? 50 kemi bor. Qanchadan ekan bular? 35. 35 ming so'mdan kemi bor ekan, urg'ochilar ekan, jalon. Baytalmi? Baytal ekan bu? Qancha degan bahasi? 60 kemi bor. Toylar qanchadan ekan aka? Toylar qanchada otasiz? 35 dan. Urg'ochi va? Urg'ochilar ekan. Ha, erkak ekan aytib. Saçma 40 kunga beraman. Toyni qanchada otasiz aka shuni? 35. 35 ming.